Nima gap jigarlar? Bugun biz sizlar bilan Mobile Legends o'yinini qanday qilib haqiqiy botlar kabi o'ynash mumkinligini o'rganamiz. Sizning oltin kabi qimmat vaqtingizni tejash maqsadida bu joyini tezlashtirib yubordim. Mana o'yin ham boshlandi. Endi o'zimizni liniyaga tezroq borib olamiz. Xo'sh, menga qarshi kim tushibdi ekan? Frankomi yoki Jonson? Oh, Jonson. Hozir bu shaldiroq aravani qismlarga ajratib tashlaymiz bolalar. Nohaqlik! Biling qanami o'lib ketdim. Men o'lmasligim kerak-ku, axir boshida men vampirizmim ko'proq emasmi undan? Ya va xuye. Jonson meni o'ldirgani yetmaganda endi internet ham qotdi. Voy biling. Biling, internet o'g'irlaguncha o'lib ketibman. Mayli do'stlar, tushkunlikka tushmaymiz. Aniq endi bu safar aniq bo'ladi. Mana ketyapmiz oldiga. Xo'sh. Uju tur bo'libdi, bilmayman. Hali ham uchman. Menimcha endi bu yerda lordga fight bo'ladi. Toshbaqaga fight bo'ladi. Hozir men mesh qonunlardan bittasini suv yuborishim kerak. Shtob xalaq bermasligi uchun bizga hozir. Fight bo'lmadi. Menimcha ular meni ko'rgandan keyin uyda yonib qolib ketgan dazmolaysiga tushib ketdi-yo. Menimcha Jonson o'tirib zerikib ketdi. Shuning uchun orqasini shamollatib kelaydi, tepaga ketyapti bu bola. Men ham zerikib ketdim. Yaxshi tepada urush o'ynaymiz bolalar bilan. Oldimdan go'zal bir qiz chiqdi va men uni oldidan shunchaki o'tib ketamasdim. Shuning uchun gap o'tmoqchi bo'ldim. Afsus, unga tishim o'tmadi. Sekingina orqaga qaytganim yaxshiroq. Mana yana o'sha shaldiroq araba bilan qolib ketdim zerikib. Balki uni o'ldirishga urinib yetar, yetmadi menimcha. Bu shaldiroq araba yog' bosib ketgan. Yana ketdim. Meni olib ket. Va men ultam tayyor bo'lgandan so'ng do'stlarimga yordam berishga qaror qildim. Xo'sh, balkim bu safar kill topa olarmiz. Qana. Ketyapman. Sabr. Birinchi chordiku suv yo'q. Voy, biling, Lesliga farm berib tashyapti. Boya ketishim o'tmagan qiz ushlab oldi. Bu safar o'tdi tishim. Toshbaqani oldi, g'alati ishlar bo'lyapti-yo. Shuning uchun, mana bilingsa, nima edi Hayabusa toshbaqa olishga harakat qildi. Afsuski olaman, chunki meni ko'rgandan keyin uni ham dazmini o'chirmagani esiga tushib qoldi va orqasiga qaytib ketdi. U urushga harakat ketib qoldi-ku. Hop, toshbaqada fight bo'layinga o'xshaydi. Men u jonini yana bir marta ko'tarsam, yomon bo'lmasdi lekin. Shaldiroq araba keldi. Biling, yo'morildigan avtohalokat. Mana ushlab oldim. Mana. Biling, Franko chiqib boyga bo'ldi bersam. Biling, yetkazib qo'ydim. Biling, o'lib ketdim. Tirilgandan so'ng farm kamligini his qildim va borib tezda kriplarimni urib, ular tomondagi bashnani ham ochib olishga harakat qildim. Xo'sh, mana bashnani ochib bo'ldik. Endi sekin toshbaqa tomonga, lord tomonga tortilsa ham bo'ladi. Sen lorddan tomondan. Mana bu yerda fight boshlandi. Men meshqorin, meshqorin tutolmadim. Meshqorin o'zi harakat qilmadi. Men qayerga chiqib qo'shish kerak. Hatto yana bittasida, ikkitasida. Bitta. Biling, men shaldiroq vaqtdan keldi yana. Voy, biling, shaldiroq bilan go'zal qiz meni yomon hid qildi. Qo'shimchasiga men meshqorin baqaloq Franko ham. Voy, biling. Qisqasi, mayli do'stlar, uncha siqilmaymiz, zerikmaymiz. Hozir albatta bitta chiqoq tutib olib o'ldiraman. Sizlar uchun jigarlar, bitta chiroyli fight qilveraman hozir. Qarab turinglar. Hozir bitta chiroyli kill bo'ladi, osmon beradi. Meni buni ko'nglim his qilyapti, ko'nglim sezyapti buni. Xo'sh, mana. Hop! Ana ushlandi bola. Voy, biling, chopdi-ya. Melisa chiqoq endi bir marta kill qilaman deganda shuni ham chopib oldigan. Bo'qib, down qilyapsan menga chiqoq tigril. Melisa qilgan qilig'i uchun sirazi polni hamma qolgan zborkamga nima deyapman? Pranzay ishini bisiyaqtashimkan, nima deysizlar bolalar? Mayli, komandamga rahim keldi, shuning uchun ko't qisib o'ynaymiz. Pranzay kerak emas. Biz kill uchun harakat qilamiz. Muhimi g'alaba. Muhimi kill emas, muhimi g'alaba bolalar.
Xo'sh. Mamshaldiroq ovoz qayergadir uriladi. Ana urildi. Hop. O'mmazi bilan ikkitasi ham o'rtaga tushdi. Kayf qildinglarmi bolalar? Davay. Bunisini ham. Gap yo'q, bunisini ham. Voy, biling gap yo'q bolalar. Yana o'sha chiqoq Melisa menikilimi jafolda. Veksana bilan. Ey jigarlar, bugun kel qilarmikanman meni. Bugun hech bo'lmasa bittadan kel qilarmikanman. Mana bu yerda Hajab shuni o'ldiray. Iltimos. Ay, biling, bu ham o'ltasi bor ekan. Ey, hayot bunchalar qiynamasa meni nohaqlik. Biling, bitta ham kel qilmadim. Men bitta kel qilishim kerak edi. Hajab buni. Iltimos, shu kelib. Voy, biling. Nega menga kel bermayapsizlar bolalar? O'yinni boshidan beri bor yo'q bitta dona kel qildim. O'ynayim kelmay qoldi. Hozir bekorga chiqib ketaman. AFK bo'lib qolsam sizlarga qiyin. Chichivorasizlar hozir men chiqib ketsam. Yutkazamiz. Ular deyarli bashlanib qolmadi, faqat uchlar qolgan. Mencha hozir push qilib yutvorsa kerak-ku. Bu yerda ham kill qilish kerak. Qildim, afsuski kill bo'lmadi. O'yin oxirigacha shu bitta dona killim bilan o'tib ketaman. Keyingi safar albatta bitta bronzaga olaman. Men Melisaga o'xshagan chichqonlar bitta deb o'ylaysizlar, bolalar. Ular hamma katkada bo'ladi. Menga kill bermadi. Xafa bo'ldim Melisadan. Mayli. Muhim yutsa bo'ldi. Iltimos, shu o'yinni yutaylik hech bo'lmasa. Buni oldingi ikkita o'yin yutkazdim bor-ku. Bittasida internet qotib qoldi, ikkinchisida videoga olmoqchi bo'lgan narsam o'xshamay qoldi. Ale, hop deb mamedi bolalar uchun bitta kelqa bermoqchi edim, afsuski bu fokus o'xshamay qoldi. Shuning uchun sekin orqaga qaytib jon to'ldirib olishim kerak. Bolaga tushunmayman. Mana bu yerda kliplar urib tez farim qo'rsa bo'ladi-ku uni Melisa. Men 2 soat uraman-da, aman ish. Urib. Hozir Lordda fight boshlandi Lordda. Xo'sh, Lord kim ol? Lord biz oldikmi? Bilmay qoldim. Короче, tasini tutish kerak. Hatto Melis, Leslie, yo'q, iltimos, o'ldirma. Voy, biling. Qo'liga huk takkan xomsemiz yana meni o'ldirdi. Shu-da bolalar meni musu deyapti. Expo Impact. Yo, men nima qilyapman? Shuncha faytlarim meni deb yutdinglar-ku bolalar. Mana ko'ryapsizlarmi? Qanday zo'r expo yukman meni. Men tillo expo yukman. Nima men unaqa musur rap deb rapga chiqarib tashlaysizlar bolalar? Rap deb yozmadinglar. Komandaga shuncha impact qo'shib beryapman. Ana itdan tarqagan adetdan o'ldirib beryapman. Nimaga meni bot deyapsizlar, ha? Do'stlar, video sash o'ylaganchalik oson emas ekan. Shuning uchun o'rtada ancha joy skip qilyapman. Va sizlar ham vaqtinglar tejagan holda o'sha asosiy faytga o'tamiz. Ya'ni oxirida asosiy tron uchun bo'lgan faytga. Mana bu yerda meni Xomsemiz tortmoqchi bo'ldi, lekin Tigril o'zini tutib berdi. Sirazi o'lta bermoqchi edi, o'lib ketdi. Men Xomsemizni tutdim. Tigril yana o'lib ketdim. Tigr chiqdi. Men uni o'ldi deb o'ylayapman, bor-ku. Aslida o'lmagan ekan. Ammo biz o'yinning oxirida yaxshilik g'alaba qozondi. Barcha filmlarda bo'lgani kabi yaxshilik g'alaba qozondi. Bolalar, yutdik biz. Hammaga xayrli kech. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.